Hörmətli həmdiyarlar, azim canlı mihmanları və bir yerdə oturgan hürmətli ustaz sənətkarlar. Maqtov yaxşı nərsə, ləkin maqtovda oqlaş mürəkkəb nərsə. Şunun üçün hərəkət qılamız əlbəttə oqlaşqə, ləkin cüdəm köpəytürü boruş deyil, bunun üçün mehnət qılış gərək, maqtovlarda oqlaş. Az dostlar, gap Azimjon to'g'risida ketadigan bo'lsa, mana shu qalam degan qo'shiq haqida juda ko'p bizlar bahs va munozaralar qilgan. Bu yigit 5 yildan beri Azimjon shu qalam degan qo'shig'ingizni men aytaman. Aytmasdan qo'ymayman deb yuribdi. Lekin yo vaqti bo'lmayapti, yo men bu bilan shug'ullanganda mana vaqtim bo'lmayapti. Lekin o'rganib aytaman deb va'da qildim. Iloy niyatiga yetsin. Kelin bilan kuyovni chin qalbimdan tabriklayman. Hayotda bitta narsa bor. Oila qurish tartibi baxtu saodatlik bo'lish. Shu kelin bilan kuyovdan mana bitta talabim bor. Yoshlari katta va hayotda bir necha farzand nabiralarni mana tarbiya qilayotgan inson sifatida men Azimjonning o'g'illaridan va mana bu kelinimizdan. Har qanaqa holat bo'ladi hayotda, oilada, har qanaqa. Issiq, sovuq, past, baland, yaxshi, yomon. Shu qanaqa holatda bo'lmasin bir-birlaringni tushunib yashasanglar, sevgi ham, muhabbat ham, baxtu saodat ham 100 yil birga yashab yuraverasizlar nasib bo'lsa, umuman tushunmovchilik bo'lmaydi hayotlaringizda. Faqat bir-birlaringni tushunib, sevib yashanglar. Sizlarga baxt saodat tilayman. Qodir aka, Qodir aka bilan ko'rib, bu kishi mana aka deydim, men bu kishini aka deyman. Qaysimiz aka ukaligimiz noma'lum, lekin do'st, juda yaqin do'stmiz. Menimcha ikkalamiz bir kunda unvon olganmiz, menimcha. Unvonni ham bir kunda olganmiz. Xush kelibsiz aka. Samarqand sizni juda yaxshi ko'radi. Azimjon, mana shu xalqni oldiga endi bugun sizni to'yingiz. Sizga siz to'yingiz bugun deyman, sizga tabrik so'zlar aytdim. Kelin kuyovni ham tabrikladim. Lekin mana xalq eshitdi. Endi shu 1 yil yarimimiz ichida qalamni aytmasangiz bo'lmaydi. 5 yildan beri va'da qilyapsiz. Ey qalam yozmoqchi bo'lsang, qo'shilib aytishini. Lekin bitta narsasi bor. Har bir sportsmenni o'zini bir priyomi bo'ladi yashirib qo'ygan. O'sha priyomlarni ko'nglimni yaxshilab bo'lsa o'rgataman. Men bilib olgan nomi. Sağ ol. Hammalaringizni hurmat qilamiz, hurmatli muxlislar. Bu yerda meni juda yaxshi ko'rgan muxlislarim, birodarlar o'tirdilar. Bu qalam endi keyingi qo'shiq yana bitta ajoyib muxlisimiz o'tiribdi. Buni ham aytib beraman. O'zi ikkita bitta aytish kerak edi, mayli ikkita aytib beraman. Undan keyin mana yoshlar. Davramiz chiroyli qizidi. O'zi mardon, mardon bor joyga o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Shuning uchun chiroyli davra bo'ldi. Endi yoshlar ozgina. Ozgina. O'rta aka. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Yaxshi akamiz. Shuncha joydan turib kelib mani ko'rganingizga rahmat.
erkin saç tegi gerdim niyaz ey karam. Ey karam yok olsa bulsan avvala Altyazı M.K.